Bizaga ikkita kapsula suv kerak edi, zakaz qilmoqchi edik. Qancha muhlatda yetkazib bera olasiz? 3 kun? Nima? Endi sizga suv buyurtma qilib, vaqtingizni ketkazib, og'ir suv kapsulalarini ko'tarib yurishingizga hojat yo'q. Maktab, xususiy maktab, xususiy bog'cha, xususiy klinikalar va davlat va nodavlat tashkilotlari uchun eng zo'r taklif. Endi har safar shunaqa kapsulalarda suv sotib olishingizni keragi yo'q. Sababi sizda zamonaviy suvni 10 ta bosqichda filtrlab beradigan va har doim issiq suv bilan ta'minlab beradigan kuler sotib olish imkoniyati bor. Kulerimiz to'rtta jo'mrak bilan jihozlangan. Oxirgi jo'mragidan har doim 100 gradusli issiq suv tushib turadi. Qolgan uchtasidan uchta odam baravariga toza filtrlangan suvdan foydalanish imkoniyatiga ega. Hammasi haqqoniy bo'lishi uchun sizga suvni qattiqlik darajasini tekshirib ko'rsatamiz. Shahar suvi 112 qattiqlik darajasi. Bizani filtr apparatimizni tekshirganimizda suvni qattiqlik darajasi 0,11 ni tashkil qiladi. Kulerimizni filtrlari ko'mirli, achchiq toshli va minerallar bilan boyitilgan, yutumi ham juda ham yumshoq bo'ladi. O'zbekistonda yengillik bo'lgan zamonaviy kulerlarimiz hozirgi kunda sotuvda mavjud, lekin soni cheklangan. Agar sizlar suv tashishdan charchagan bo'lsangiz, zamonaviy mana shunaqa zo'r kulerlardan xarid qilmoqchi bo'lsangiz, yetkazib berish, o'rnatish va servis xizmatlarimiz mavjud. Pastdagi raqamlarga murojaat qiling, mutaxassislarimizdan yana ham to'liq ma'lumot olishingiz mumkin.